Salom alaykum barchaga. Odilxon MMA YouTube'da tabriklaymiz avvalambor. Odilxon videosidami bitta anonsda ko'rib qoldim, hozir rekomendatsiyamdan chiqib qoldi. To'da suda kulganlar qani, gapiringlar, sizlarni bunday qildim, ko'mdim, to'da qildim, suda qildim deb menga tegishli gapirib marza qildi. Odilxon menga qarada, yutasanmi, yutkizasanmi, menga bir kapikali oshirib qo'ygan yoki bir o'tkizib qo'ygan joying shu paytgacha bo'lmagan. Bundan keyin ham senga o'xshaganlarni qo'llaringdan bir oshirib qo'yilgan joylar bizga bo'lmasin ham. Mayli, omadingni bersin. Yutibsan, yutqizibsan, unga bir samneni yo'q, o'tganda ham yutqizganing uchun emas, mikrofonni olib gapirganing uchun gapiruvdim. Bu safar ham mana shu mikrofonni olib menga nisbatan gapirganing uchun gapiryapman. Menga qara. Seni mana yutadiganing, mana bu turnering, mana o'tkaziladigan nimalaring, uni kim nimaligini yoddan bilmayman. Xullas, seni oladigan gonoraringni men 15 minutda ishlab topib qo'yadigan insonman-da men. Yutdim, endi senlarni ko'maman, to'da qilaman, suda qilaman, unaqa gaplaringni menga qilma. Meni kimligimni, qandayligimni o'zing yaxshi bilasan, boshqa bilmasa ham. Shuning uchun romkenda, ariqchenda, kemachenda, teshik qayiqchenda oqib o'zingni yo'lingda ketaver.